I found my love in Portofino, perché nei sogni credo ancora. Lo strano gioco del destino a Portofino mi ha. Hay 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 hay. Hay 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 hay. Voy, buning yomon. Voy. Voy chặt. Voy katin tingayapti. Nima bu, yog'liqni boshqa aylantiradimi? Birovning ustidan shuning uchun kulmasin. Biz просто bitta chani o'zicha ro'mol o'rab olib, birovlar обсуждать qiladiganlar videosini olmoqchi edik. Manga emas ekan, xullas. Dahshat. E'tibor bor. Suv ich, suv ich. Suv. Не могу такой. Не могу. Biz shunaqa kontent olgandik. Gap kiyimda emas. Shu. И maska taqmanglar. Kalyan chekinglar kelyaptimi? Chekinglar. Videoda ham shuni ko'rsatinglar. Hayotda boshqa, Instagramda boshqa, internetda boshqa bo'lmaydi. 18+ hammaga qaytarish mumkin emasmi deb videoni qo'yadi, qaytarish mumkin emas. Qaytarib Manga o'tirmanglar. o'xshab to'g'ri 16 ga ketib qoldi. Bitta tortganim o'zi shunaqa bo'ldi. Agar ikkita uchta tortsa, shu yerda yotirar ekan agal. Biza bunaqa videolar olganimiz bilan, mana ko'rdinglar, kalyan chekmaymiz. Mana isboti. O'ta kalyan chekmaydigan tarbiyali qizlar. Videolarda betarbiya bo'lsak ham. Sizlarni nazaringlarda. Yoqimli ishtaha. Endi qarab to'xtang, endi qarab. Nima? Bir, ikki, uch. Давай. Давай. Ko'ngil anglab. Yog' hidi bor ekan, ta'm bor ekan, kelar ekan. Man ta'mi g'alati kelyapti lekin. Yaxshilab tortish kerakmi shunda?